Qiynalmagan, kam yurgan Gentra kerak deganlar uchun qop qorasidan topib qo'ydik. Американка farlari bor, yumshoq balon qo'yilgan, to'rtinchi поколение metan установка si bo'lgan, orqasidan Optra stoplari bor. Salon holatlari juda yaxshi holatda. Malibu barlar ham bor. Пробег ini ketaman. 65 ming yurgan ekan. Akamizni juda yaxshi taniyman, ishonchli odam. Faqat bog'chaga, bozorga borib kelgan mashin bu. Bolasi olib kelib turib 145 millionga qo'yib bering degan edi. Bizlar 145 millionga qimmat, odamlarda hozir pul yo'q deb 140 millionga ko'ndirdik. Egasini nomerini qoldiramiz, bemalol murojaat qilib, gaplashib, tortishib olaverasizlar. Mana bakoylar ham yopiladi mana. Zo'r, mejikar ham bor. Muzikalarni ko'rsangiz ajoyib narxda.